ketishim kerak. Tushunmas ko'nglimni bugun hech kimsa. Ayting endi nima qilishim kerak? Agar yaxshi bo'lsa sizlarga shunda, demak bu dunyodan ketishim kerak. Yo'lim berk, dunyo tor, g'amim bir olam. Men ham qayerdadir turishim kerak, yoki kengayarmi men ketib olam. Demak bu dunyodan ketishim kerak. Sizlar haq, men nohaq, tengsizlik shunda. Sizlar zo'r yo men zo'r bilishim kerak. Sizlar bilmay qollari qorong'u tunda. Demak bu dunyodan ketishim kerak. Qarg'imang jonimni, qarg'ishga qo'ymang. Tinch qo'ying dardlardan tinishim kerak. Olmang hasratimni, olamga yoymang. Demak bu dunyodan ketishim kerak. Qo'ying o'z holimga, ko'ray kunimni. Nafas olmoqni ham bilishim kerak, yoki istamaysiz shuni ham menga. Demak bu dunyodan ketishim kerak. Qarorlar chiqarmang o'rnimga sira. Men ham rejalarni tuzishim kerak, yoki sizniki bu mendagi hayot. Demak bu dunyodan ketishim kerak. Yolg'onga ko'mdingiz haqiqatimni. Asl ko'ngillarni ko'rishim kerak. Yo'q. Ular ketdilar dunyodan o'tib. Demak bu dunyodan ketishim kerak.